Gelecekni Plan Baby bilen rejalaştırın. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, sport sosiyeti ixlosmandlari. Belgrad shahrida davom etayotgan boks bo'yicha kattalar o'rtasidagi jahon chempionatining hal qiluvchi onlari yetib keldi desak yanglishmagan bo'lamiz. Oldinda yarim final hamda final bosqichlari kutib turibdi. Aynan shu bosqichga O'zbekiston terma jamoasi safidan 2 nafar vakilimiz yetib kelgan. Ularning biri esa 92 kg vazn toifasida yurtimiz sharafini munosib himoya qilayotgan Madiyar Saidrahimovdir. Bugun ushbu bokschimiz bilan o'ziga xos suhbatni e'tiboringizga havola etamiz. Assalomu alaykum Madiyar. Assalomu alaykum. Avvalo kechagi muhim jangdagi g'alaba va yarim final bosqichiga yo'l olganligingiz bilan tabriklaymiz. Rahmat. Nazarimda kayfiyatingiz a'lo, savollar yo'llashni boshlasam ham bo'lsa kerak. Albatta. Demak, dastlabki savol bu ananaviy savoladi, ya'ni qachon boks olamiga kirib kelgansiz va qachon va qayerda tavallud topganligingiz haqida o'rtoqlashsangiz. Men 1997-yil O'zbekistonning Toshkent viloyatida, Bo'stonliq tumanida tavallud topdim. Shu 7-sinfimdan boksga kirib kelganman. O'zi yoshligimda kurashni orzu qilardim, kurashga havas qilib, kurashni yaxshi ko'rardim. Keyin o'zimiz mahallamizda kurash zali ochilgan. Shunga 1 yil qatnashganman. Unda musobaqalarga ko'rganman. Musobaqaga qatnashganman. Keyin 2010-yil. Chichaq Olimpiya zaxiralari kurashdan, zudodan imtihon topshirdim. O'tda imtihon topshirdim, keyin kira olmadim. O'qishga kira olmadim. Keyin boksga qatnashib yerda qiziqish foyda bo'ldi. Shu bilan trenerlar aytdi, boksga kirasan dedi. Shu bilan omadim kelib, boksga kirib ketdim-da shu yil 2010-yil. Keyin shu bilan boksda trenovka qilib boshladik 2010-yil. Shu bilan birinchi musobaqaga chiqdim. Birinchi musobaqamda shu birinchi musobaqada g'alaba qozonib, chempion birinchi o'rinni olganman. Necha kilogram vazn toifasida qatnashgansiz o'shanda? 2010-yil 50 kg vaznda. U payt vesim og'ir. Dombog semizcha bola bo'lganman yoshligimda. Shundan keyin qiziqib yana 2-chi musobaqaga borganman shu 7-sinf paytimda. Unda ham chempion bo'lib, shu bilan boksga qolib ketdim. Bizda yana bir ma'lumot bor, ya'ni o'shanda Chirchiq Olimpiya zaxiralar kollejiga dzyudo bo'yicha imtihon topshirganingizda kira olmaganligingizni aytdingiz. O'shanda qaysidir murabbiy sizni dzyudoda ko'rmayotganligini, boshqa sport turida o'zingizni sinab ko'rishni maslahat bergan ekan. Shu hozirgi o'zimni trenerim maslahat berdi shu yoshligimda. Ilyas Rahimjon. Ilyas Rahimjon. Shu vaqtda ham shu maslahat berib, men o'zi akam trener, amakim boksdan trener. Shu paytlar shu sport shkolada trener bo'lib ishlardi. Kim akangiz? Samat Ilyasov. Samat Ilyasov. Amakim. Kalasi Ilyas Rahimjon hammasi kelishib, shu boksga kirganman-da. Shu orqasidan mana xudo xolasa jahon chempionatiga kelib, yarim final yo'llanmasini oldik. Allohga shukr. Oilada siz yagona bokschimisiz? Yo, oilada akam boksyor bo'lgan. Akam ham shu sport shkolada o'qigan. Shuning orqasidan men ham akamning orqasidan shu sport shkolaga kirganman-da. Shunaqa desam bo'ladi. Tushunarli. Madiyar, bilasizmi, siz o'sha Chirchiq Olimpiya zaxiralar kollejida boksimizning oltin avlod vakillari bilan, ya'ni o'sha Bahodir Jalolov, Isroil Madrimov, Murodjon Ahmadaliyev, professional boksdagi yorqin yulduzimiz Qudratulla Abduqahhorov, Elnur Abdurayevlar bilan birga o'qigansiz. Endi bu ro'yxat uzoq davom ettirish mumkin. Aynan sizni shunday darajaga yetishingizda o'sha muhit, ularning davrasi ham qaysidir ma'noda yordam bergan deb o'ylaysizmi? Ha, u akalarimiz biz yoshligimizda ular jahon chempioni, olimpiada chempionlari bo'lib turganda havas qilganmiz yoshligimizda. Shu akalarimizga o'xshab, xudo xolasa biz ham chempion bo'lamiz deb harakat qilganmiz, orzuyimiz bo'lgan. Tushunarli. Ushbu muhit
barobarida albatta murabbiylar mehnatini ham aytib o'tish joiz, to'g'rimi? Ana aytib o'tdingizki, Ilyos Rahimjonov o'zingizni murabbiyingiz. Yana qaysi murabbiylar sizga yaqindan yordam bergan? Sport shkolada bitta anosi bor. Ajratib, ana qilish yo'q. Masalan, u sport shkolada 8 ta 9 ta trenerlarimiz bo'lgan. Hamma trenerlar, masalan, To'lqin Qilichov, hammasi Mahmud Hajjayev, Ilyos Rahimjonov, Rustam Saidov, Samad Ilyasov, hammasi shuna hammasida o'zini planlari bo'lardi. Har kuni trenovkaga kelib, hammasi menga yordam berganda, hamma trenerlarimiz. Hissasi bor hamma trenerlarimiz shunaqa darajaga yetdi. Tushunarli. O'sha yana yuqoridagi bokschilarimizga qaytamiz. Aynan o'sha oltin avlod vakillarimizni o'qib o'sha Chirchiq Olimpiya Zahira kollejida o'qiyotgan vaqtida o'qishdan bo'sh kunlari asosan sizlarningga mehmonga borishar ekan edi. Ha, biz yaqin edi-da, biz uyimiz shu sport shkolaga yaqin, yarim soatlik yo'l. Bu savolni bekorga bermadim, demoqchi bo'lganim ularni siz yaqindan bilasiz, yaxshi bilasiz. Demoqchimanki, ular orasida eng hazilkashi, eng qitmiri kim bo'lgan? Endi akalarimizdan Murodjon aka yangi anosi edi. Hamma taraflama Murodjon aka, masalan, o'yinlar bo'lsa, igra o'yinlar bo'ladi-ku, shularda ham faol edi Murodjon aka hamma taraflama. Murabbiydan ham eng ko'p gap eshitadigan Murodjonmidi? Hamma taraflama bor edi akamiz. Tushunarli. Yana bir qiziq ma'lumot bor bizda. Madiyar Said Rahimov nafaqat bokschi, balki yaxshigina chavandoz ekan. Ya'ni uloq ko'pkariga qiziqar ekan. Na, qiziqish bor, ancha qiziqish bor. Men tog'alarim uloqchi bo'lganda. Keyin otam rahmatli ismimni qo'yganda Madiyar deb. Oldin Qozog'istonlik Madiyar degan chavandoz bo'lgan ekanda, Madiyar polvon. Ha, katta polvon bo'lgan ekan. O'zbekistonda hamma joyda kuchli bo'lgan ekan. Shuni havas qilib shunga chavandoz bo'lsin deb, navaram chavandoz bo'lsin deb qo'ygan ekanlarda. Rahmatli, joyi jannatda bo'lsin, ochinarli. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. O'zingiz ham shu uloqqa kirib turasizmi hozirgacha? Hozirgi vaqtlarda yo'q. Shu yoshligimda qattiq qiziqardim. Hozir endi sport orqasidan yurib, uyda bo'lsam, masalan, yig'inlarda uyda vaqtimda uloq bo'lib qolsa boraman-da qiziqib. Qiziqish bor lekin. Ilyos Rahimjonov. Eshitdingiz-a? Demoqchi bo'lganki, o'sha murabbiylaringiz sizga taqiqlagan ekan uloqqa kirishni, uloq chopishni. Demak, siz yashirincha tarzda borib qatnashar ekandingiz-da? Yo'q, yo'q, unaqa yashirincha bo'lmaydi. Endi borib prosta tomoshabinga borishga. Bo'ldi, tushunarli. Madiyar, mana ko'pkari haqida gaplashdik, uloq haqida gaplashdik. O'zingizni otlaringiz bormi hozir? Menda hozir otlar yo'q, lekin ot yo'q. Avval bo'lganmi? Bo'lgan. Otlarimiz bor. Shundan ham uloqqa qiziqamizda. Birikta toylarim bor. Ot qiladigan. Hozirmi? Ha, toylar bor. Ha, birikta toyim bor. Shuni tarbiyalab dadam qiziqadi. O'zi shu yaxshi otlarni ana qilib tarbiyalab. Zoti qanday? Polsha. Yo'q, Polsha. Boshqa davlatda anosi emas, o'zimizni. O'zimizni Qorabayirlar. Qorabayir. Shunaqa. Tushunarli. Naslingiz davomchisi zurriyodingiz haqida orzu qilyapsizmi? Siz farzandli bo'lishdan oldin organizmni kerakli bo'lgan vitamin va minerallarga boyitish haqida o'ylab ko'rdingizmi? Sizga spiralin va mamulin kompleks preparatlari orzuingizdagi farzandingiz tug'ilishini yaqinlashtiradi. Mamulin va spiralin tarkibiy qismi nafaqat ayol va erkak jinsiy a'zolarini faoliyatini faollashtiradi. U butun inson tanasini ish faoliyatini yaxshilaydi. Spiralin spermatozoidlarning harakatchanligini, foiz miqdorini oshiradi va nuqsonli bo'lishni kamaytirib, farzandli bo'lishingiz ehtimolini oshiradi. Mamulin ayol organizmini homiladorlikka va homiladorlik davrini oson kechishiga, tug'ruq davri asoratsiz kechib, sog'lom bola tug'ilishiga sharoit yaratishga yordam beradi. Batafsil ma'lumot uchun planbaby.uz saytidan ro'yxatdan o'ting va sizga malakali mutaxassislar javob beradi. Hozirroq qo'ng'iroq qiling.
71 kodu bilan 200-08-05 mahsulot sertifikatlangan. Xo'p, Madar, mana siz yaxshi ko'zga ko'ringan bokschisiz. Odatda sportchilar hayotida ba'zi bir holatlar yuzaga keladiki, misol uchun yaqinlar, ukalar ko'cha-ko'yda janjallashib qolsa, chaqiradi endi akalarini. Shunaqa holatlar, ya'ni ko'cha janjallariga aralashib qolgan vaziyatlar bo'lganmi? Naqa vaziyatlar bo'lgan. Unaqa narsalar lekin qiziqmayman, mashin. Masalan, urush bo'lib qolsa ham men to'xtatishga harakat qilaman-da, ajratishga, shu joy-joy qilishga. Lekin bizda boshqacha ma'lumot bor. Yo'q, unaqa yo'q lekin. Albatta, hazil. Tushunarli. Oqilona tarzda chiqib ketasiz shunaqa vaziyatlarda. To'g'ri tushuntirib. Yaxshi. Bilasizmi, Madar, sizga professional boksda Malayziyada jang o'tkazish taklifi bo'lgan ekan va borgan ham ekansiz. Keyinchalik bu voqealar rivoji to'xtab qoldi. Nega? Shu biz 2017-yil. 2017-yil shu Malayziyaga bo'y uchun chaqiruvdi mana. Shunaqa jang qilganmiz. Bu paytlar hali birinchi nomer emas edik. Yosh bo'lganmiz bu paytlar. Kimlar aytgan, shu shartnoma qilamiz. O'tasanmi deganda, yo murabbiyimiz bilan, yo hali havaskorda o'zimizni, Dmitriyskiy boksimizda boks qilib, xudo xolasa kuchayib, keyinchalik o'tamiz degan anovlar bo'lganda. Kim taklif qilgan? Masalan, Qudrat aka menga taklif berganda, kelasanmi? Qudratilla Abduqahhor. Ha, demak, Vladimir boksing Vikram taklif qilgan. Shular. Haligacha aloqalar saqlanib turibdimi? Yo, shundan keyin yo hali o'tmaymiz biz deb anoq qilgandan keyin uje aloqa yo'q endi. Undan boshqa promotorlik kompaniyalaridan qiziqishlar bo'lmagan? Yo, hali. O'zingizni professional boksda qanday ko'rasiz? Professional boksga hali o'tmadik biz hali. Endi o'zingizni professional boksga xos bokschi sifatida bilasizmi? Xudo xolasa niyatlarimiz bor professionalga ham o'tishga. Hali baxtli deb panoh qilamiz, xudo xolasa. Vaqt kelganda o'tamiz. Tushunarli. Madar, mana o'sha biroz tarixga qaytadigan bo'lsak, Chirchiq Olimpiya zaxiralar kollejida o'qib, musobaqalarda ishtirok etib, keyinchalik faoliyatini Qozog'istonda davom ettirib, ulkan muvaffaqiyatlarga erishgan bokschilar bor. Misol uchun Erdos Janibergenov, Bahit Sarsekbayev. Siz ma'lum bir vaqt 3-chi, 2-chi raqamli bokschi bo'lib yurgansiz-da vazn toifangizda. Aynan shu vaziyatlarda hech ularni yo'lini tutishni o'ylab ko'rganmisiz? Xayolingizga kelganmi shunday holatlar? Yo'q, men unaqa xayolimga kelmagan. Shu O'zbekistonimizni bayrog'ini yuqoriga ko'tarish. O'zbekistonda tug'ildik, O'zbekistonda o'sdik, O'zbekistonda tarbiya oldik. O'zbekistonda xolos, O'zbekiston bayrog'ini yuqoriga ko'tarish niyatimiz. Niyatingizga albatta yetasiz, bunga tilakdoshmiz. Xo'p, navbatdagi savolga o'tadigan bo'lsak, bir necha yillardan beri xalqaro musobaqalarda ishtirok etib kelmoqdasiz. Xalqaro turnirlarda ishtirok etib kelmoqdasiz. Aytingchi, shu musobaqalar mobaynida sizga to'qnash kelgan eng nomdor bokschi kim? Nima desam bo'ladi? Nomdor bu. Ko'plab nomdor bokschilar bilan bokslashdim. Yo'q, yutqazdim. Natija nuqtai nazaridan juda yuqori darajaga erishgan, misol uchun jahon chempioni yoki olimpiada sovrindori bo'lgan bokschilar bilan duch kelganmisiz? Yo'q, lekin uncha kuchli bokschilar. Mayli, ayting, eng nomdori kim? Nomdori masalan bilmayman-da lekin aka. Yodingizda yo'qlar. Mayli. Bokschiman, lekin uncha ana kuchli nomlilar bilan tushganim yo'q. Tushunarli. Bu savol oldingisini qaysidir ma'noda mantiqiy davom desak ham bo'ladi. Yurtimiz miqyosida O'zbekiston chempionatlarida ishtirok etib kelmoqdasiz. Aytingchi, o'sha siz bilan duch kelgan eng noqulay raqib kim O'zbekiston miqyosida? O'zbekistonda? O'zbekistonda noqulay raqib o'zi yo'q. O'zbekistonni yutdik bir necha marta. Ikki karra O'zbekiston chempioni bo'ldim.
Hammasi mehnatni orqasidan. Tushunarli. Qaysidir noqulay deganingiz ham, masalan, shu Rustam To'laganov bilan ancha qiynaluvdim 2018-yil. Rustam To'laganov O'zbekiston chempionati. O'zbekiston chempionatida. Rustam To'laganov juda ana o'pitni bokschi bo'lgan. Tajribali, albatta. Biz hali yosh edik u paytlar. Shundan ancha qiynalganman o'pit borasida. Tushunarli. Qaysidir musobaqada yanglishmasam buxorolik Sardor Yormuhammedovdan mag'lubiyatga uchragansiz. Musobaqada tushmaganman Sardor. Sparring, yes, sparringda u o'shanda sizni yiqitganida yanglishmasam. Qanday ta'sir qilgan? Umuman o'zi shunaqa alamli mag'lubiyatlarni qanday qabul qilasiz? Boksdagi tabiiy holat sifatidami yoki hazm qilishingiz, unutishingiz qiyin kechadimi? Endi bu boksda, aka, boks. Endi shu narsa bo'lgan. Endi masalan, yiqildim deb bunaqani o'qilmaganman. O'ylamaganman. Qayg'urmagansiz, tabiiy holat sifatida qabul qilgansiz. Yaxshilikka xudo olasa, endi bundan buyog'iga yaxshilanib bo'ladi deb o'zimga-o'zim mana bu gap so'zdi. Qaysidir ma'noda bu sizga saboq ham bo'lgan. Saboq bo'lgan, dars bo'lgan desa ham bo'ladi. Tushunarli. Agar hozir kunda aynan mana shu jahon chempionatidan keyin sizga professional boksdan moliyaviy jihatdan yaxshigina taklif bo'lsa, qabul qilarmidingiz? Endi bu men o'zim qo'limda emas. Xudo xolasa trenerlarimizda gaplashib, maslahatlashib, gaplashib o'tsak, rozi bo'lsa, ular rozi bo'lsa men ham qilaman. O'zingizda xohish bor. Xohish bor. Tushunarli. Trenerlarimiz agar ruxsat bersa. Tushunarli. Madar avvallari 81 kilogram vazn toifasida ham faoliyat yuritardingiz. Hozir kunda o'sha vazn toifasiga qayta olasizmi? Vazn tashlay olasizmi 81 kg? 81 kg, lekin qayta olmasam kerak. 86 gacha. 86 ga agar tushish kerak bo'lsa tushadi, bilasiz. Harakat qilsak tushadi. O'zingizni qulay his qilasizmi 86 da yoki hozirgi vazn toifangizda o'zingizni qulay his qilasizmi? Hozir lekin yaxshi hozirgi vaznimiz. Hozirgi vazn toifangiz. Bo'lsa, agar kerakli bo'lsa qaytarib qaytarib ko'rmaganman besimni hali. 86 ga. 86 ga qaytarib ko'rmadingiz. Tushunarli. Keling endi jahon chempionatiga qaytamiz. Hozirga qadar 3 ta jang o'tkazdingiz. 3 ta jang o'tkazdingiz. Ular orasidagi eng qiyini qaysi bo'ldi? Endi har bir jang qiyin, lekin nisbatan olganda baribir ko'proq talofat yetkazgan bokschi bo'ladi-ku. Hayajonli jang shu ikkinchi raqibim Qozog'iston bo'ldi. Uning kuchli jihati nimada ekan? Uning kuchli jihati yosh bokschi. U ham ko'plab musobaqalarni ko'rgan, olimpiada ko'rgan, yoshlar o'rtasida jahon chempioni bo'lgan, olimpiada chempioni bo'lgan. Yoshlar o'rtasida. Yo, uslub jihatidan. Uslub jihatidan aytib o'tsak, tezroq, tezkor bokschi ekan-da u. Qolganlarga qaraganda tezroq. Ko'p harakat qiladi, harakatchan sportchi ekan. O'sha uppercut zarbasini o'tkazib yubordingiz va hisob ochildi-ku. O'sha holatda haqiqatdan zarba kuchi bilan biroz yiqilgan holatingiz bo'ldimi yoki muvozanatdan chiqqan holatingiz bo'ldimi yoki oyog'ingiz sirpanib? Yo'q, yo'q, unaqa narsa bo'lgani yo'q. Lekin ochiq ochadigan ana bo'ldi-da, vaziyat bo'ldi sizlarga. To'g'ri bor. To'g'ri berdi buni. Tushunarli. Aynan o'shandan keyin sizda ham shunaqa fikr bo'ldimi? Men ham uni shu holatga tushiraman degan. Ha, shunaqa harakat bo'ldi. Birinchi raund keldim, uje 4-1 yutqizyapsan dedi. Shu bilan o'zimga-o'zim mana berdim. Kuchdalda berib, xolos. Endi men 2 raund yutishim kerak, harakat qildim. Allohga shukr, mana g'alaba qozondik 2 raund. Tushunarli. Mana kecha bo'lib o'tgan jangingiz haqida qanday fikrlarni ayta olasiz? Raqib borasida-chi? Kechagi raqibim ham kuchli jang edi. U 4 ta jang o'tkazib chiqdi. Yaxshi boksyorlarni yutib chiqdi, kuchli boksyorlarni. Men o'ylagandan osonroq bo'ldi. Osonroq bo'ldi. Ha. Men qanaqadir taktikalarim unga oson o'tdi-da. Qiyinchilik sezilgani yo'q. Navbatdagi raqibingiz olimpiada chempioni
Lakrus. Olimpiada chempioni. Ikkala olimpiada chempioni kubalik Julio Lakrus. Aynan ushbu bokschi bilan Yangioboddagi o'quv mashg'ulot yig'inlarida duch keldinglar, qaysidir ma'noda sparring janglarda. Sparring jang qanday o'tdi u bilan? Yaxshi o'tdi sparringlar. Keling biroz taassurotlar bilan o'rtoqlashing. Taassurotlarda aytsak, juda kuchli bokschi u masalan. U ko'rgan musobaqalarni men hali ko'rmadim. Xudo xolasa ko'rish nasib qilsin shunaqa musobaqalar. Albatta. Shunga o'xshab jahon chempionlari bo'lish, olimpiada chempionlari bo'lish nasib qilsin, xudo xolasa. Baribir sparring o'z nomi bilan sparring. Ring boshqa. Siz ham u ham o'zini bor imkoniyatini ishga solmaydi, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Hammas sirlarini ochmaydi-da baribir. Unga qarshi murabbiylar ruhiy jihatdan qay tarzda tayyorladi sizni? Umuman olganda ruhan tayyormisiz? Tayyorman ruhan, xudo xolasa. Bu savolni ko'rsatadi endi. Bu savol nega berdi? Mana ko'rib turibmiz-ku, mana hamyurtlarimiz ishtirokidagi jangda mana kecha Said Jamshid Jafarovni qanday jang o'tkazganiyu, natijani qarang. Sizda shunaqa hissiyot paydo, shunaqa fikr paydo bo'lyaptimi? Ringda bir bosh ustun bo'laman. Hakamlarga ishni qoldirmayman degan fikrlar paydo bo'lyaptimi? Paydo bo'ldi, shunaqa fikrlar. Hakamlar to'g'ri baho bermayapti-da mana bu yerda. Shuning uchun harakat qilamiz. Demak, siz ham hakamlarning fikriga umuman qo'shilmaysiz. Noto'g'ri. Terma jamoa a'zolaridan qaysi birlariga haqiqatdan nohaqlik qildi deb o'ylaysiz? Said Jamshiddan tashqari. Said Jamshid. Shahobiddin Zoirov. Zoirov, masalan, ikron chisti yutdi. Kim Miraz Mirzahalilov. Masalan, kecha Nodir akan jangida ham birinchi raund O'zbekistonga bersa ham bo'lardi, yutgani yo'q edi birinchi raund. Ikkinchi raundni ham bersa bo'lardi. Nodir aka, ha, sal 3-chi raund keyin sal uje 2 raund yutgizgandan keyin kayfiyat nima bo'lsa bo'lsin deb vabang. Ha, shunaqa bo'lib qoldi. Shunaqa hayajonlar bo'lib qoldi. Shuning endi xolasa ishlaymiz, oldimizga maqsad qo'yib harakat qilamiz. Tushunarli. G'alaba qozonishga. Nima der? Dekabr oyida O'zbekiston chempionati tashkil qilinadi. Endi to'g'ri bu sizga bog'liq emasdir, lekin ushbu chempionatda qatnash istagi bormi? Chempionat hali o'ylab ko'rganimiz yo'q, xolasa. Trenerlarimiz nima desa shuni qilaman. Aytganini qilaman. Tushunarli. Aytgandan chiqish yo'q, aytganini qilamiz. Bilasizmi? Tushasan desa tushamiz, tushmaysan desa tushmaymiz. Bilasizmi? Mana sizdan avval 91 kg vazn toifasida turnirlarda ishtirok etgan hamyurtimiz Sanjar Tursunov bilan birga o'qigansiz. Do'stim. Do'stingiz. Baribir ringda raqib bo'lish boshqacha bo'lsa kerak, qandaydir bir do'stingiz bilan musobaqalarda ishtirok etish, bir-biringiz bilan shu boks tushish qanday hissiyotlarni uyg'otadi? Hissiyotlar endi bilmadim, endi shu do'stim bilan bir marta o'zi ringda to'qnash keldik-da. Masalan, treningovkalarda tushib yurardik. Ringda bir marta tush keldik. Endi baribir bu sport, sport. Ha, endi u chempionat bo'lgandan keyin harakat birinchi nomerga harakat qilinadi-da har bir sportchi. Ringdan tushgandan keyin baribir do'st bo'laveramiz. U ringda baribir do'stlik ketmaydi. Albatta. Kimdir yutish kerak. Yutish kerak, ha. Umuman o'zbekistonlik bokschilardan kimlarni kuzatib, ularga havas qilgansiz? Ha, Isroil Madrimov, Bahodir aka, Jalol. Albatta, endi bular tabiiy holat, bular ajoyib natijalar qayd etdi. Avvalgi mana yoshlikdan avvalgi bokschilarimiz bor-ku. Rustam Saidov, ularga havas qilganman. Rustam Saidov ustozimiz. Juda yaxshi insonlar. Havas qilaman shu insonlarga. Tushunarli. Madiyar, o'ylaymizki, birinchi dovon zabt etildi. Endi oldinda yanada ulkan vazifa turibdi. O'ylaymizki, ertangi jangda omad sizga yor bo'ladi va chiroyli g'alaba bilan barcha muxlislarni, O'zbekiston xalqini xursand qilasiz degan umiddamiz. Niyatimiz
juda jiddiy xudo xolasa chempion bo'lib O'zbekiston bayrog'ini yuqoriga ko'taramiz. Suhbatimiz so'ngida shu sizni qo'llab-quvvatlayotgan muxlislar guruhi xalqimizga qanday so'zlarni aytasiz? Mana masalan prezidentimizga katta rahmat, minnatdorchilik bildiraman. Shuncha sharoitlar qilib berdi bizga. Katta rahmatni aytaman. Aziz vatandoshlarimizga qo'llab duo qilib turganlar uchun rahmat. Yana duo qilib turishlarini so'rayman. Xudo xolasa ertangi jangda bayrog'imizni yuqori ko'tarib xursandchilik bilan tugashini xohlayman. Albatta, ushbu niyatlaringiz amalga oshishiga tilakdoshmiz. Suhbat uchun, rozi bo'lganingiz uchun katta rahmat. Rahmat.